Avvalambor assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar va haqiqiy chorva qo'y qo'zi, Tojikiston hisori qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin deya bugun hafta kuniga yakshanba, 18-dekabr, biz turgan joy Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexil oldan sizlarga o'z videolarimizni taqdim etib boryapmiz. Ya'ni ko'rib turganlaringdek, qo'zi qo'chqorlarning nomer adinlaridan yangi partiya qo'ylarimiz yetib kelgan. Mana shu video davomida mana shu qo'ylarimizning narx-navolari, yeb ichishlari qanday, shular haqida sizlarga batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Va albatta sizlardan like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Agarda siz bizning kanalimizga mehmon bo'lsangiz, mana shu o'ng tomonda qizil podpisatsiya tugmasi va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Shunda sizlar bizga obuna bo'lasizlar va biz kiritib borarkan mana shunday chiroyli videolarni birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muvaffaq bo'lasizlar azizlar. Bo'lmasam bizdan uzoqlashmang, biz videoroligimizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringdek biz videolarimizni boshladik. Manzilimiz yana bir bor aytib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtexil oldidan sizlarga o'z videolarimizni taqdim etib boryapmiz. Ya'ni ko'rib turganlaringdek 11 oylik qo'zi qo'chqorlarimizni nomer adinlardan kelgan, xudo xolasa qo'ying bormi desa, bor deydiganlaridan 50 bosh qo'chqorlarimiz yetib keldi azizlar. Agarda bu qo'ylarimizga qiziqqanlar bo'lsa, ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, biz bilan bog'lanib, o'z qo'yingizning egasi bo'lish imkoniyati faqatgina sizda azizlar. Xudo xolasa bu qo'ylarimizni olgan odam baraka topadi. Sababi qo'ylarni ko'ryapsizlar, juda ham idealniy darajadagi nomer adin qo'zi qo'chqorlarimizni ko'rsatyapmiz. Bu qo'ylarimiz o'sha qurbonlikqa borib tayyor uje sizni biznesingizni 2 barobar, 3 barobarga da oshiradigan darajadagi toza qonli urug'likka deysizmi, nasllikkami yoki yaxshi niyatda go'sh yo'nalishida boqaman deysizmi, qanday qilib boqish eng asosiysi yaxshi niyatda atalgan narsa juda ham daromadi, ser daromad bo'ladi azizlar. Bu qo'ylarimiz kuni kecha keldi. Bu qo'ylarimizni yeb ichishlarini sinadik. Yeb ichishlariga yana bir hafta davomida garantiyalar beriladi. Agarda bir haftaning ichida yemasa, ichmasa, agarda bir nuqsoni bo'lsa, olib kelasiz. Uniga boshqa almashtirib olib ketish imkoniyati ham mavjud azizlar. Dastavkalarimiz bor, O'zbekiston bo'yicha imkon qadar dastavkalarni qilib berishga harakat qilamiz. Voy janavorlar, qaranglar, mash qo'ydi, bitta shu endi. Mo'm qaranglar, qadrli obunachilar, mana shu qo'zi qo'chqorimizga bitta baho beringlar. Shapaloqlar bo'lsin, mana shu qo'zi qo'chqorimizga uzunligini qaranglar buni. Janavorda. Bu tish buzmaganmikan, buzganmikan? Qo'zi. Qo'zichoq ekan. Qo'yib yuboring. Janavorlar. Gidata bu qo'chqorlarimiz hozirgi paytda 60 kiloni tevasida, oldi 70 kilo, 75 kilolilari ham bor. Qadrli obunachilar, xohlaganingizda mana bu kashtan ishqibozlarga mana haqiqiy toza simjun zotli qo'chqorimiz, uruqqa keyingi yilga saqlayman deganlarga, mana qaranglar qadrli obunachilar, haqiqiy simjun baroda mana shunisi mana. Janavor, qo'zimi? Qo'zichoq ekan. Oyoq qo'li cho'ziq bo'ladigan zot ekan mana shu qo'yimiz. Hozirda o'sha aytib o'tib ketdik, 60 kilo tevasida, oldi 70 kilo tevasiga dor. Xudo xolasa qo'ylar nomerading. Janavorlar. Tirsillatib like'ni bosib qo'yasizlar va albatta podlistsa qilib boshqa chorva guruhlariga ham tarqatib yuborsalar ham biz juda ham xursand bo'lardik azizlar. Endi bu qo'ylarimizni ming gapira, ming maqtagandan eng asosiysi narxida bo'ladi. Shuning uchun sizlarga qo'yug'i suyug'i arig'i semizi optimga bir joyga olaman deganlarga 2 million 900 ming so'mdan baho qo'yyapmiz. Do'stlar, qiziqqanlar shoshilamiz. Ekraningizdagi raqamlar doimo sizni xizmatingizda. 24 soat davomida biz bilan bog'lanib, mana shu qo'ylarni olish imkoniyati mavjud bo'ladi azizlar. Bunday arzon narxlar va sifatli qo'ylar faqatgina bizda. Bizning kanalimizni kuzatib yurgan obunachilarimiz uchun addushi chiroyli narxlarda qilib berishga harakat qilamiz. Do'stlar, optimga misol ichidan mana hozir batta 50 tadan oshiq qo'y bor. Ichidan agar tanlab oladigan bo'lsangiz, uni holatiga qarab turib kelishlar. Sababi mana oddiy misol qilayotganda, mana shu qo'yimiz bilan mana yonidagi turgan qo'ydi qancha farqi bor, o'zlaring bilib olaveringlar. Chunki bularning ichida bizga kattasi yu kichigi qo'yiq suyuqqa bitta narx aytilyapti. Agarda ichidan tanlab olinadigan bo'lsa, uni holatiga qarab kelishlar. Sababi 2 million 900 mingni pastidagi qo'ylarimiz ham bor va albatta 2 million 900 mingni tevasidagi qo'ylar ham bor. Xudo xolasa imkon qadar kelgan odamni noumid qilib chiqarmaymiz. Kelasiz, ko'rasiz, tanlasiz, shunga qarab turib narxini chiroyli narxlarda keltirib berishga va yetkazib berishga harakat qilamiz azizlar. Bu janavorlarni qaranglar. Yurovini qaranglar, yurovini bu qo'ylardi.
dümmelerine gelişkenliğini. 2 yaşar koç kaldı, demini veremem diyordu canavarlarım o kareyle. Hani o robotlarına. Bak haydi orinci bitti. Köpçülü soruyor da Asıl Bey, bu koylar yem yegen mi? Yem de şunçalı yegen mi? Yok, kadırlı abunaşlar, bunlar dalada yürüp hazır ki gün gelir dalada yiyen yem ne mi, ot ne mi? O narsalarda doğrusu bilmiyordu. Biz o apkeli, biz çünkü koylarda ahırlarga maslaştırıp, örgatıp, sizden hanıdanınızda çıralı halde yetkazı birleşik hareket kılalımız. Sebabı bu koylarda köp bakmıyorsunuz da, 4 ay 5 ay devamı da baksız. Xudo xolasa nomer adim bo'ladiganlardan. Agarda 1 yil davomida boqiladigan bo'lsa, bu qo'ylarimiz xudo xolasa 150 kilo, 130 kilo, 180 kilogadir yuk jivoy bes qiladigan holatdagi qo'ylarimiz. Janavor, mana qorasidan chiqyapti. Simjon qo'chqordi, qorasini chiqyapti mana. Bu bo'yinni qaranglar, bu janavorni. Bo'ynini. Bel ham yo'q ona ekan-a, вообще. Dumbalari ham kelishganlik qo'zchoqmi? Qo'z janavor. Mana shu qo'chqorimiz uchun ham bitta like bosib qo'yinglar. Oy, bu tomonga o'tib ketib qoldi. Janavorlar. Agarda siz bizni musofirdan kuzatib turgan bo'lsangiz, Telegram, WhatsApp, Imo ijtimoiy tarmoqlari orqali ham biz bilan bog'lanib, mana shu qo'ylarda o'z egasi bo'lish imkoniyati mavjud bo'ladi. Endi Asilbek, bu qo'ylarda misol endi boshlayapman men, qaysi qo'y boqishni bilmayapman degan akalarimizga mana shu qo'chqorlarimiz tavsiya berib qolaman. Sababi qo'chqorni yam foydasi yaxshi, lekin o'ziga yarasha. Hammasini ham kimdir sog'liqqa ishi bor, kimdir qo'chqorga. Endi bitta gap bor-ku, kimgadir yoqar lola, kim atirgul shaydosi degandek. Shuning uchun o'zingizga imkon qadar qanday qo'yga qiziqsiz, olib borsangiz, asosiysi qo'yni barakasi boshqa bo'ladi azizlar. Ya'ni bu qo'ylarimizga ozgina-ozginadan, xudo xolasa bir yarim kilo, yarim kilo ertalab, yarim kilo kech paytdan makkani drabilkadan o'tkazib, arpani drabilkadan o'tkazib, imkon qadar beriladigan bo'lsa, xudo xolasa bu qo'ylar 4 oy 5 oyda uje tayyorda. Xolasangiz qassobga, xolasangiz endi bu qo'ylarni qassobga beborish jalkayu, lekin nasl olib ko'paytiraman deganlarga mana shu hozir bu qo'ylarimiz Tojikiston hisori qo'ylarimiz asosiy brollerdi qo'yi. Ya'ni go'sht yo'nalishida hozirgi paytda 65-70% gador mana shu qo'ylarimiz go'sht beryapti. Ya'ni bizi sharoitimizda, agar yaxshi boqilganlik hisobiga, xudo xolasa sizda ham shunday bo'ladi va albatta har bir xonadonda mana shunday qo'ylarimizdan eng kamida 100 ta, 200 ta, 500 ta, 1000 ta, 1000 tadan boqishli nasib qilsin deb qolamiz azizlar. Biz sizga zo'rini ko'rsatamiz va chiroylisini ko'rsatamiz. Bag'i tanlash o'zingizning ixtiyoringizda azizlar. Mana qaranglar. Ko'zni quvontiradiganlardan keldi qadrli obunachilar. Yani eşeğe qo'chqorni bo'ylamaylar, hammasi qo'zi bular. Canavarlar. Hem tikta çiş büzgeni hem bulsa gereği, lekin köp emez. O yani qo'zi qo'chqorlar var. Haydi orayım bakalım. Qadrli obunachilar, kim bizni qayerdan kuzatib boryapti? Kommentariyada yozib qoldiringlar va shaddiy obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Sababi bizni qo'llab-quvvatlab mana 100 000 taga chiqishimizga ham ozgina qoldi. Sizlarni qo'llab-quvvatlab tursalar ham biz 100 000 taga ham chiqamiz va albatta sizlarga chiroyli videolar chiqarishdan charchamaymiz va kinopka, kumush kinopkalarda ham olib sizlar bilan birgalikda nishonlashga harakat qilamiz. Do'stlar, mana ko'rdilaringiz, sizlarga qo'limizdan kelganicha mana shu video roligimizni tayyorlab o'tdik. Agarda videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. O'zlaringizni qiziqtirgan savollarni kommentariyaga yozinglar. Biz sizlarga keyingi videolarda shu kamchiliklarni to'g'rilab ketishga harakat qilamiz. 2 million 900 000 simdan optimga agarda bir joyga hammasini olaman degan bo'lsa, shoshilamiz. Agarda kimga endi hammani ham imkoniyati misol 30 ta, 40 ta, 50 ta yetmaydi, kimgadir 10 ta, kimgadir 5 ta, kimgadir 4 ta, kimgadir 2 ta, kimgadir 1 dona zarur. Xudo xolasa chiroyli narxlarda qilib berishga harakat qilamiz. Sizlar bilan har doimgidek Asilbek Uz kanali admini Asilbek bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling deb qolamiz. Asosiy so'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar azizlar.